Buralı. Kaç soruyor musunuz? 120 diye mi sorduğunuzu soruyor. Kemi bor 120. Bozor uyu mu diyor? Bir yerime geldiniz. Bir yerime geldim çarpı soru yaptı. Ay turing. 108 gibi yerime geldim doğrusu. 108 nasıl? 2019 77.000 yılın prabiki. 77 yavrum. 77.000 kilometre prabiki. Akeler, Cobalt kuramız. 2020 yıl avtomat Cobalt. 107.000 kilometre prabiki. 45 mi yok? Ondan apası gelip satılar. Nakit pul buluyordun ya bu sefer. Variant kez çıkmaz ki. Detal uzun da hamısı. Hamma joyi pichat. Xo'p, dehqon o'zingizni mashinasi qulasiz. Qancha narxi buni? 105 million. 105 million so'm kami bor. Bermagan narxidan gapiring. Bermagan narximiz 94 million bermagan. 94 million sotmagan. 94 million ustiga qancha qo'ssin endi? Yaqinmi 94 millionga bir kishim qo'ssa? Variantga. Variant yo'q. Pul zarur demaysiz sizga. Dokumentlar joyida bo'ladi. Tarsi pul sanayveramiz. Assalomu alaykum birodarlar. Zararsiz semirmoqchi bo'lgan insonlar uchun, bez trenirovka semirmoqchi bo'lganlar uchun Samyun One Red Genshin, Genshin mahsulotlarini taklif qilamiz. Bu mahsulotlarimiz kapsula holatida bo'ladi. Bir oyda kamida 12-15 kg'gacha yoki 7-10 kg'gacha semirtirib beradi. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlarida metrogacha dostavka, boshqa shahardagi через pochta bemalol. Videoning ostidagi nomerlarga telefon qilib ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, akalarimiz, obunachilar. Qarshi mashina bozoridamiz do'stlar. Har haftadagidek chiroyli syomkalarimizni boshlaymiz, xudo xolasa. 10-mart sanamiz yakshanba kuni bilan Cobalt so'raganlar juda ham ko'p edi. Cobalt qatoridan chiroyli videolar qilamiz qarshi mashina bozorida. Faqat Cobalt bo'lmaydi, boshqa mashinalardan bo'ladi. O'zi sizga qanaqa mashinalar qiziq? Qarshi, chiroqchi yozuvringlar. Shunga qarab biz videolar chiqaramiz. Bu qismda faqat Cobalt ko'ramiz. Cobaltni pachka bez pravik, mexanika avtomatidan ko'ramiz pachkalarni. Endi hozir boshlaymiz. Pravikli pulingni oladi. Qani nima deysiz? Narxlar tushyapti yoki o'z joyida turibdi? Kommentariyada fikrlarni kutib qolaman. Boshlaymiz. Qarshi mashina bozori Cobalt qatoridan ruxsat berganlardan bir qator. O'zimizning obunachimiz ekan akamiz ko'rib qoldi. Shundan boshlaymiz. Nechinchi yil akajon? 15 yil Cobalt. Nechta yurgan? 190 ming yurgan ekan. 2015 190 ming kilometr probeg. Qayerdagi akajon mashina? Dehqonobod. 2015 yil 190 ming kilometr probegdagi Cobalt Dehqonobodning mashinasi. Xo'p. Mashina 1 yevro pozitsiyasi, gidravlika bor. Bularda konditsioner, ABS bo'lmaydi. Gaz bor, metan. Nechtalik baloni metan? 90 talik metan ustanovka bo'lgan. 15 yil 190 ming yurgan Cobalt. Marhamat. Xo'p. Xo'p, prostoy salon bo'ladi. Sizningga chi hol polik 190 ming kilometr yurgani. Salonga yetib bor qilaverasizlar. Marhamat. Mexanika Cobalt so'raganlarga Tengas. 2015 mexanika Cobalt 190 ming yurgan. Dehqonobod mashinasi kraskasi? Kraskasi bitta kirlovchasiga bo'lgan. Oldidami? Ha, qolgan joyi hozir. Tekshirib bemalol ko'rib, suyagini xudo xolasa ko'raveradi. Qancha so'rayapmiz? 120 deyapmiz, savdosi bor ekan. Kami bor 120. Bozor uy nima deyapti? Bermaganingiz. Bermaganim sarqi so'rayapti. Aytavering. 108 ga bermadim, to'g'risi. 108 naqdmi, variantmi? Naqd. Demak, telefon qilmasin-da 108 undan pasi bitmaydi baribir. 110 oxirini qancha mo'ljal? Endi ko'ramiz, telefon qilsin. Naqd bo'lsa. Taksichilaringizga kelishtirib. Variant ajnani barter? Yo'q, naqd. Naqd pulga. Dokumentlar joyida. Telefon raqamingiz? 94lik. 025. 95 87. Dehqonobod mashinasi ya. Charchamayman, o'zingiz bersin. Telefon qilinglar, bemalol Cobalt so'raganlar, chiroyli narxi beriladi. Akamiz o'zimizning obunachimiz. Nomerlarini olib qo'ydik.
Navbatdagi Cobalt obunachilar 2021-yil 57000 km probegda mashinani ma'lumotlarni egasidan olib ko'rib o'tamiz. Xo'p, balonlar yaxshi deymiz. Xo'p, mashinamiz gidravlika, konditsioner, ABS hamma narsasi bor, gaz, 4-chi pokoleniya, 4-chi pokoleniya metan. Nechtalik balon? 80-dir. Qayerda aka jo mashina? Dehqonobod. O'zining mashinasi? Hayda yurgan mashina dehqondan xullas. Mana Cobalt 10 mart sanamiz, qarshi mashina bozorida kimdir aytayapti, pavtor qo'yapsan, u bu degan negativ fikrlarni bildiryapti. Realni bugundan tushirib mana qo'yotimiz. Ichki holat, stenalar 57000. Qolikda tashalgan. Bagajda ham ochib olaymiz. Metan gaz. Dagilarni bir ko'rsatishimiz kerak edi. Kraskasi. Top toza. Yili 21 midi? 21 50 7000 yurgan. 21-yil 57000 yurgan mexanika Cobalt, kraskasi top toza, metan gaz 4-chi pokoleniya. Balonlar yaxshi, xarajat yo'q xudo xolasi. Motorlar ochilmagan, tekshirib bemalol ko'raveradi. Qancha so'rayapmiz narxini? 150 so'rayapti. 150 million so'm kami bor. Kami bor. Tanishlar, qo'ni qo'shni so'ragani. So'ragani 44 bor. 144 million. Yo'qmi? Yo'q. Bitmaydimi 144 naqdlarga? Naqdlarga bitadi. Variant so'rashdim sizdan. Bank so'radi. Siz o'tmadingiz bankka. Demak, 44 yoki undan past ham naqd pul telefon qilursizmi yoki 44 mi? 44'dan kamiga yo'q. 44'dan kamiga yo'q, 144'dan. 144 o'ziga bo'lsa naqd pulga gaplashamiz. Variant qilib berish iloji yo'q-a? Yo'q. Pul zarur sizga. O'zingiz mashinada dehqonchilik deydi. Dehqonobod degan adresda. Telefon raqami iloji bo'lsa. 97'lik. 367. 95-92. 95-92. Charchamay bozoringiz bersin. Cobalt. Bemalol ko'rib o'tiringlar. Nomerlarini olib qo'ydik. Xudo xolasa chiroyli narxga beriladi. Nomerni olib qo'ying, marhamat. Navbatdagi 2019-yil mexanika bu ham. 2019-yil mexanika Cobalt bilan davom etamiz. Probegi 77.5. 77500 km probeg. Yevro diskalar taqilgan ekan bunga. Bitta diskalar taqilgan. Xo'p. Gidravlika, konditsioner, ABS hamma narsasi bor. Gaz, propanmi? Metan. Ha. Metan 4-chi pokoleniya turibdi. Mana bunga qaramiz-da. Metan. Xo'p, marhamat. Shulari. Rahmat, ko'raveringlar. 77500 km probeg ko'rsatmoqda. Cobalt mexanika so'raganlar. Metan gaz. Top faralar chiroylisdan qo'yilgan ekan. Kraskasi? Radnoy. Radnoy. Qayerdagi mashina ekan? Qarshi. Qarshining mashinasi 2019 77000 probegi? 77.5. 77000 km probeg, mexanika Cobalt, kraskasi top toza, metan gaz 4-chi pokoleniya. Qancha bo'lyapti narxi? Bermaganingizdan gapiring. Endi 135 000 biz kelishda beramiz-da. 135 million savdosi bor deymiz. Bitmagan qanaqa bo'ldi? Tanishmi, uymi? Tazga so'rashibdi, kelishamiz. Variant so'rashdi faqatgina. Shunday. Naqd pul bo'lsa gaplashiladi. Shunday. Variant ketmaydi-ya? Gaplashamiz, endi telefon qilishsin. Minimal eng kami qancha pul bo'ladi telefon qilsam variantga bitish uchun? Kamida. Hech bo'lmasa 30 qilib beramiz oxiri. 30 million bilan, ha? 130 oxiri. Nomer berib qo'ying. 91-li. 454. 454. 2171. 2171. Charchamang, bozoringiz bersin. Cobalt mexanika. Ko'ringlar. 130 lar akamizni mo'ljali. Yana kelishtirib bera olasiz. Nomerlarni olib qo'ying. Telefon qilib gaplashamiz bemalol. Marhamat. Xo'p, navbatdagi Cobalt 2014-yil Cobalt mexanika 80000 km probeg. Qayerdagi ajoyib mashina bu? Qamash. Qamashi dehqon o'zli mashina. Oqrobot uzun. Qamashi Oqrobot uzun. Uzum qishlog'i bo'ladi. Marhamat, ko'ringlar.
Kobalt mexanika so'raganlar. Xo'p, boshlaymiz. Gidravlika, konditsioner, abiz hamma narsasi bor. Ikkinchi pozitsiya polni shumka. Ikkinchi pozitsiya shumka polni bo'lgan. Metan gaz, nechtalik balon? 80 talik balon 2022 yil 80 talik metan gaz sonovga bo'ldi. 3-chi pokoleniyasidan. 289 ming. 14 mi deyli? 2014 289 ming. Dizellar bor, asitlan chatga sesap bo'ldi. Bagajdan bosorasiz aka jon yana. Yopilib qoldi-da, bosoring. Yopib qo'yaramiz, adashib. Yer qirilgan ekan hozirroq. Xo'p, metan gaz. Shumka polni bo'lgan. Polni shumka. Tekshirib olsin, bemalol. Bemalol. Kraskalarini, qanaqa o'zi kraskasi buni? Kraska, kirlo kapot deydi. Kirlo kapot bagajmi shunda? Yo'q, bagajda yo'q. Oldi kapot krilosda emamekan. Ha, endi kalinga zanglarda. Bu kapot krilolar yangimi yo o'ziga sepilganmi? Alishmagan demak, detal o'zida hammasi. Hamma joy pechat. Xo'p, dehqon o'zida mashinasi xullas, qancha narxi buni? 105 million. 105 million so'm kami bor. Shunday. Bermagan narxidan gapiring. Bermagan narxim, narximiz 94 million bermaydi. 94 million sotmagan. 94 million ustiga qancha qo'shsin endi? Yaqinmi 94 millionga bir kishim qo'shsa? Variantga. Variant yo'q. Pul zarur demaysiz sizga. Dokumentlar joyida bo'ladi. Tarsi pul sanayveramiz. Nomeringizni berib qo'yasiz. 99lik. 99lik? 092. 092? 95. 56. 95 56. Charchamayman, o'zingiz bersin. Akalar, Kobalt so'raganlar, mana. Dehqondan 94 ustiga ozroq qo'ysa bitadi deilmoqda. Nomerlarini olib qo'ydik, xudo xolasa, marhamat. Akalar, Kobalt ko'ramiz. 2020 yil avtomat Kobalt. Brizi 7000 km probegda. Chiroyli qilib hozir narxlari qanaqa bo'lgan so'rab o'tamiz hamma ma'lumotlarni. 20 yil Brizi 7000 km probegda. Gazi bormi akajon? Bor, bor. Metana? Metan gaz. Marhamat. Brizi 7000, 2020 yil avtomat Kobalt. Chiroyli oliklar tashlangan. Qayerdagi akajon mashina? Qayerda mashinasi? Yakkabog'da mashinasi. Xo'p, marhamat, Kobalt. Kraskasi? Top toza. Tekshirib, bemalol olaveradi. Qanaqa bo'ldi buning narxi? Bermaganingiz. Qanchalik? 45 ham so'rayapti, 40 ham so'rayapti. Brizi 45, 40. Naqd so'rashdan variantgami? Yo, naqd. Naqdga. Mo'ljal necha yil sotish buni naqd bo'lsa? Mo'ljal 150 ga to'liq. 150 dan o'tib beriladi. 45 da telefon qilaversinmi naqd bo'lsa? Ha, qilaversin aka. Gaplashaveramiz. Variant chiqmaydi bu. Yo'q, variant chiqmaydi. Dehqon tirichlikmi? Dehqon tirichlik. O'zlaringiz mashinalaringiz, dokumentlar chiroyli bo'ladi xudo xolasa. Ha, dokumentlar. Nomer iloji bo'lsa? 95lik. 95lik? 334. 334? 95. Aha. 97. 95 97. Charchamayman, o'zingiz bersin. Telefon qilinglar. Kobalt. Priz 50liklar bo'lsa, telefon qilinglar. Mo'ljal shunaqa ekan akamiz endi 50 dan o'tsa 40 45mi yoki undan pastiga ham sotilar naqd pul bo'ladigan bo'lsa variantga chiqmasga nomerlarni olib qo'ydik telefon qilinglar marhamat 2019 yil navbatdagi Kobalt mexanika probegi 72 ming 2019 yil 72 ming probeg 2019 yil 72 ming km yurgan mexanika Kobalt marhamat Kobalt mexanika Bunda ham gaz yo'qmi? Bu ham benzin. Benzinda. Xo'p, gidravlika, konditsioner, ABS hammasi turibdi, benzinda, motorlari ochilmagan. Kraskasi? Top toza. Qayerdagi mashina? Qarshi shaharda mashinasi. 71 ming km yurgan ekan. Zinagacha hol, chiroyli rezina tashlangan. Bagajni ochasiz endi. Yil nechi edi? 2019.
2019 71 000 yurgan mexanika Cobalt kraskasi. Top toza. Tekshiraversin. Mana bu chiroyli stoplar qo'yilgan orqaga. Qayerdagi mashina hozir bu? Qarshida. Qarshida dik. Qancha narxi kelishtirib? 132 deyapman. Ya'ni 25 dan yuqori bo'lsa beraman. 132 so'rab turibsiz. 125 dan tepalasam mo'ljalis. Variant nima deysiz? Variant ham bor, banka bor. Kelish iloji bormi Vikupga? Vikupga yo'q lekin. Demak, bank yoki naqd ketadi. Alo, 10-15 million yetmay qolsa. Ajdanasi bor. Telefon raqamingiz? 90. 90'lik 879 36 62 36 62 2 Çarçamayın bozuruz versin. Kobalt sonra geldi kurulursa nömerlerini alıp koyduk. Çirol narkı belirledi. Nömerini alıp koyduk. Hop, Gentra'nın yılı neçi? 20 Prabeyi 62 bin 20 yıl 62 bin yürüyor. Mekanik avtomat? Mekanik. Genelde utmayken benzin devre benzin. Uzun bin. Kırdı ki maaşı? Giriş ki bunu. Uz Salim Arcan? Giriş? Salim Arcan başka. Giriş başka. Ha. Nişan mı şunda bu? Nişan. Xo'p, qancha bo'ldi Gentra narxi? 150 deyman. Kami bor. Bermagan qanday qaraqa bo'ldi? Tanish bilish qorin qo'shdi, sotmaganingiz. Tushunmadim. Sotmaganingiz qanaqa bo'ldi tanishlarga? Bermagan narxi. Yo'q, hali birinchi chiqishi. Bozor kira olmadingiz, tashqari turibdi. Telefon raqamingiz? 97 lik 671 01 57. Kobuldan bora telefon qilsa. Toshkentda turibdi u. U boshqacha. Bo'ldi, bo'ldi. Telefon qilishadi bemalol. Tamam, telefon qilishadi. Charchamang. Cobalt qatoridan davom etaveramiz. Shu bozorda darvozadan tagidan bitta ko'rsataylik. Mexanika 2014-yil. Balonlar yangimi deyman akalar o'zi. Xo'p, 2014 4ta pachka balon. Pravega qarshi mashinasi. Yurgani qancha ekan? 200 000. 2014 200 000 km mexanika Cobalt qar shahar mashinasi. Pozitsiya 1. Gidravlika bor bunda, konditsioner bez bo'lmaydi. Salon ham prosta bunda. Prosta salon propan gaz ustanovka bo'lgan. Bu tabletka mı yok balon mu? Tabletka 48 talik zapaskan o'rniga turibdi. Qanaqa mashina kraskasi? Faqat 15-20 foiz yengilgina. 15-20 foiz. Qaysidir detal yechilib alishib kaltak muammosi yo'q-a? Bo'ldi, tamam. Tekshirib ko'raveradi bo'lmasa. Muammosi yo'q. Cobalt so'raganlar. Bemalol ko'raveringlar. Prosta salon. Reason 230 9000. Kobul soraganlar ge. Kobul. O 43. Qancha akala buning narxi? Aka 110 deyamiz, savdosi bor. 110 million savdosi bor, so'rashaversin bemalolar. Tanish bilish qo'ni qo'shnimiz chiqqani bermagani naqdiga 95 ga beraman. 95 naqd puldi ko'rgan bitmagan. Foydasi yo'q ular 90 95 telefon qilsa bitmaydi bari. 95 ta ustiga qo'ysa ketadi. Variant nima deysiz? Kelishamiz aka. Premierni qanchalik pul bo'ladigan vekup qilishi mumkin? Kamida 15. 5 minglar bersa 6 oy 1 yil qolgani 6 oy. 6 oy. 5 minglar pul bo'ladigan 6 oyga qilib bersa bo'ladi. Telefon raqam 99 lik 934 98 obunachilar ko'ringlar mexanika Cobalt naqd bo'lsa naqdiga variant bo'lsa 5000 bilan qolganini 5-6 oyda qilib bersanglar bo'laveradi. Qar shaharda mashinasi ko'rishib gaplashish kerak, tamam. Mashina ma'qul bo'lsa bo'ldi. Akalar charchamanglar. Telefon qilib o'rasizlar. Cobalt so'raganlar. Biz davom etib ko'raveramiz. Laykani boshda esdan chiqmasin-a. Akalar, Cobalt avtomat so'raganlarga 15 dedi yilni. 2015 200 000 km probegda. Avtomat Cobalt. 2015-yil 200 000 km. Xo'p. Balonlar diska holat. Xo'p, mashinamiz gidravlika, konditsioner, ABS, propan, gaz bor. Tabletka ham balonmi propan qanaqa? Propan 48 talikmi shunda? 48 talik balon bo'ladi. 48 talik tabletka propan. Motor sostenasi qanday akajon? Ochilmagan motor. Kulish tegmagan hali. Yo'q, yo'q. Kamchiligi, moyi unaqa rasxod yo'q, xudo xolasa. Qayerdagi akajon mashin? Qarshi. Shu atrofdagilar bo'lsa ko'rib gaplashib bemalol. 3-chi pakalini gaz ekan, propan. 250 ming. 5-yil. 2015-yil. 250 ming kilometr qaraydi. Cobalt so'raganlarga.
soruyorum. Kanaka gece kraskası. Kraskası toza. Ekşire bemalo kurorta top toza. Kurorta ya. Haa uzun. Kança? Mülce. Satışız. 125 diyorsunuz. 125 milyon kem mi bu? Sağ olasın. Vermeyeniz kanaka böyle. 15 kere. 15 kere oraya nakit ya. 15 ya ki 10 telefon kısa bitmedi. 15 üstü ge fakat. Koç seket hadi. Bariyan dajdane barter bank. Gəbləsi bula da evlərini yəm. Telefon rəqam? 91-958 07-08 Çərçəmək Kobl sonra gəyən avtomatıdan. Telefon qəyilə 15-ti üstü ge qoç seket hadi ilmaqda. Nömerlərini ap qoyduk. Rəqamət.